Men Voh, qutuldim. Eshigim qani? Ya, eshigim o'zimda ekan. Mana endiyam narigi safarda ko'rmaganlar ko'rsin, juda qiziq bo'lgan Merni o'marganmiz. Keyin biz nima qishloqni o'raymiz deganmiz. Endiyam o'raymiz. Gilamlarimni to'g'irlayapman. Har kuni shunaqa qilasan, e? Nima? Senga jin chalganmi? Ha, uyingni qara, men uyingga bir biron kirmabman. Har kuni grafanda o'ynashga. Ye, har kuni. Ha, boydan avvalgi narsalarimiz esingdan chiqdimi? Ha. Ye, uzr, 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 uzr. Ko'chaga men kiyimni Ye, aytgancha, olmos yo'q edi-yu. Boydan. Olmos topdim uydan, olmos. Ko'rsataymi, zumradlar qoldi o'sha yerda. Yur, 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 ketdik. Qani? Meni uyi qayerda? Ha, baqa kel, baqa. Ha, menda uyda yana olmos olib qolganmiz. Ha, omborxonada yashin olmos bor ekan, sekin aytganda eshitmading. Videoni oxirida aytayotgan nima? Ha, burchaklarni qara burchagini. Burchagini. O'shani och, o'shani och. Men Voy, zumrad qara, olsa olmos yo'q. olmoslarni hammasini olib qo'yganman. Voy. Sani qarayu. Bir bularga narsa olasan. Зато menda Mana bu sandiqlarni. Nima? Nima? Ovqatlar topdim. Hatta. Voy, biz mirni kamida jo'rib desam. Lekin Miram boyligini qo'ymas ekanda. Yugi yangi sandiq qo'yganmikin yana? Qani qayerda? What the? Qo'g'ich men ham ochay. Nima qolgan hamma ovqatlar senga. Qo'g'ich. Ha. Mana bu sandiqlarni o'zing olaman. Qora ovqatlar. Men cho'chqani go'shti yeydimi? Men? Ya, qochib tur, mana bu sandiqni olmoqchiman. To'rtta sandiq bo'ladi. Qochib tur. Yo'q. Ya, qoch, o'zi bolta bilan uraman lekin. Mana Mana bu hamma sandiqni nima? Ha, bo'ldi. qoch. Endi yumakdan qanday chiqamiz? Ajab bir martadan chiq. Hattan. Gilamini qo'yib qo'y. Gilamni menda emas, sandiqqa qo'yib qo'yganman. Iye, sandiq menda-ku. Qochib tur, bitta narsa qilib olay. Ha, nega mana sandiqni ochib bo'lmayapti? Qochib tur. I. Ha. Bo'ldi, endi batat chiqaman. Ha, sandiqni ochdi va nihoyat. Endi men ketdim. Mana bu narsalarni mer bilib qo'ymasin. Oxiri men merni baribir o'ldiraman. O'ldirmaysan. Nimaga? Ha, bu golemlarni o'ldirib bo'ldim. Endi kuchsiz. Endi u kuchsiz. Men borib uni qishlog'iga borib bir TNTlar o'rnatib kelaman. E, mayli, sen de sen o'shanga TNTni o'rnatmayman. TNTni qayerdan topgansan? Yo'q, o'shanga TNT yo'qda o'shanga aytdim. Voy. Mer bilib qolmasin. O'g'limlar, sizlar Barsami yo Realmi? Qaysi birini tanlaysiz, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Buni qilish ham shart emas. E, tezroq qanaqa qilishimiz kerak? San obunachilardan narsa so'raysan yana. To'xtab tur. Sandiq hammasi to'lgan. Nega Biz to'lmagan? o'zimizga bitta omborxona qurish kerak-da. Yo'q. Birinchi qal'ani qurmasin. Qal'a qurmasin oldin. Bo'ldi. Ketdik. E, sabzi olib qo'yaymi? Ekib qo'yaman. Ha, shart emas. Biz qal'ani qurishga tosh kovlaymiz deydi. Eh, mer toshni ham olib qo'ymabdi-da. Zo'r Men bo'ladi. uyimda bir stak tosh bor edi. Olib keling. Bir stak tosh bor Shart edi. emas. To'g'ri emas, to'g'ri emas. Taxta ham kerak bo'ladi. Yo'q. Bir stak toshni qilyapman. Men kameramni o'chirib turaman. Sizlar kutaverib, charchab ketasizlar, o'shaning uchun o'chirib. Vah, do'stlar, mana qilib bo'ldim. Kirkamni 3 ta bor edi, hammasini 10 ta oldim. Do'stim uxlab qoldi. Mendan 15 ta, 5 ta ko'p bo'ldi, 15 ta bo'ldi. Endi men ovqat o'zimni yey. Vah. Voh, tur, voy. 25 ta Tort yeb ol. Ancha nima qildi. Ana, maza qilib berdim. Yo'lga ketdik, ko'ramiz. Shuncha 25 ta to'rt 1 soatmiz, 2 soat emas. Bu shuncha toshni topishga 1000 ta layk bo'lsa arziydi. Shuncha tosh lekin obunachilar. Ana To'g'ri, yana like, bitta like bosib qo'yinglar. Yana bitta golim qolib ketdimi? Men qanaqa bunaqa, men aniq o'ldiraman endi ham. Golemni emas, merni o'ldiraman. Mer boshqa paydo qila olmaydi. Ha ha ha. Ke. Endi Desa endi o'zi o'ladi shu golem. Endi qichqiramiz. To'xta. Men mana bu temirlarni olishim kerak, san joyim yo'q o'zi. Uyimga borib biror narsalarni qo'yib kelaman. Bizga faqat ovqat va kirka, topor kerak. Xolos, shuncha narsalar kerak. Lekin shuncha Oh, men urushni boshlayman. Qilaver, men unga derazadan ichidan olay o'zim. Men nechta bo'ldim o'zi? Yana kamerani o'chirib turaymi, yo'q, yoqaymi? Kamerani o'chirma, quramizda. Ko'p vaqt ketadi-da. Yarmini qurib kamerani nima qilaveramiz. Yarmini qurib to'xtatamiz-da videoni. Obunachilar endi. Xafa bo'lmaysizlar. Yarmini quramiz. Yarmini Bizni ham quramizda endi. tushuninglar. Bizni ham shuncha to'sni ko'plab endi. Ha, man endi meni uyi qolaversin mayli. Battan. Ha, meni uyini qilmaymiz o'zi. Uni o'ldirib olib qo'yishanga uyi kerak bo'ladi. Uyini portlatib Qayerdan quray? Bilmadim. Shahardan quraver. Mana, yonimga kel. Ha, yonimga kel. Fanfan. Mana shu yerdan quramiz. To'xta, oltolmay bo'lay. Mana bu chekkalarga ham shuncha nima razmini qilib olamiz mana. Qilib qilib. Mana qilib olamiz. Bo'pti, sen uyga kiraver. Men qurishni boshlayman. Sen tepasini qilaver, men orqadan. Xato qilib qo'ysam nima qilaman? Kirkang bor-ku. Kirkam ham uchtasi buzilib ketdi-yu. Hammangda yo'qmi bironta? Ha, uyimga boraman endi. Boshqa yoqqa bo'lib ketyapti, mayli endi. Daraxtlar ham yomon xalaqit beryapti menga. Orqanda men Yo'q, men olib kelmasam bo'lmaydi. Ya, orqanda bu yer suv ko'pda, mayli. Ey, sen orqamdan tepaga qilib ketsan. Yonga emas. Men o'zim razmerni qilib olaman-da o'shanga. Kirka turibmikin, ha? Kirka, temir kirka olmayman, Meni uydan ancha kirkalarni oladi. Bilaman. Sen olasanmi? Oldimmi mana? Ha, men ko'rmadim-da. Gilamchani qo'yib qo'yish kerak, har doimgidek. Qishloqqa ko'rmading sen. Sen ko'rmading buni. Nima? Emerni yaxshi ko'rgani-ku, Duboy. Yo'q, ko'rmading sen. Voy. Mattagi gilamchani olaman. Emerni yaxshi ko'rgani. Nima urding? O'ldirding. Merga aytib berardi. Necha qavat tepaga qilamiz, shuni ayt. Bilmadim. Men nerdan surib kelaymi? Rejimsan. Men ketdim surib kelaman. Bo'ldi. Temirli eshik qilamiz, menda 13 ta temirim bor. Ikkita temirli eshik qilamiz. Na na na. Merdiki xafa bo'ladi, uyimni qilmabdi deb. Biz meni topib kelaman. Ha, mer to'xtang, to'xtang, mer to'xtang. Mer, nima, necha qavat qilaydiganini. 6 qavat qilaman. Yo 7, 10 qavat qil. Tushundingmi? Ya burchaklar, yo, 5 qavat. Mayli, 9 qavat. Yo! Boshqasiga ko'padi bo'ldi. 9 qavat yo 6 qavat qilaylik. Ha, mayli. Kamaytirilib 7 qavat. Bu mana bu qishloqlarning uyi sig'masachi, bu nechi qavat o'zi? Qishloqlarning uyini ko'raman-da. Ko'rasan. Mana bu yerda nima sindirmading? Noto'g'ri joylarni sindirasan-da. Mana Kirgan oldimda. Qay o'zi qishloqni uyini 3 4 5 Jo'nib ketaveryapti. 6 qavat ekan qishloqlarni uyi. 7 qavat qilamiz. Tushundingmi? 7 qavat. Bunda endi jonimiz ko'p ketadi. Bu qalin qurishga qancha vaqt ketadi? Yarim mayli, kamerani o'chiramiz, ikkinchi qismi ham chiqadi. Ha. Ikkinchi qismi deb to'rtinchi qismi. Uchinchi qism. Bilmaysanmi? Adashib ketdik. Mayli, bilib kirib olamiz-da. Yana video chiqarsak, boshqasi nomi nima chiqadi deyman. Endi Buni nariga safarga aytasan, bo'ldi. Ha, mayli. 4, xullas 6-qismda aytaman, oxirgi qismda. 6 qism bo'ladi. Ha? Meni ham o'ldirishim kerak men. Mendan Meni o'lmaysan. Va bu uyni tashlab ketaylik, balki hech kim yashamaydi. Nima, batni egasi o'lgan-ku. To'g'ri. Xullas, mana shu yerdan tashlab ketamiz xullas. Mana shu yerdan, mana bu uyni. Ekinni ham, ekinni yig'ib olaman men. Voy, men bu uyni o'qibman. Mana bu ikkita uyni tashlab ketamiz. Ha, o'sha ikkita uyni qilibman-da men. Nima qilibsan? Nima, o'rabman. Men aytdim-ku, orqamdan qilasan dedim-ku senga. Farqi nima endi, voy. Blok qo'yilib tashladi. Qani qilgani? Qan, qilmabsan-ku. Mana qara. Qilmabsan-ku baribir. Mana shu yergacha qilsang bo'ladi. Qarab tur. Mana. Bor. Mana bu uygacha. Uf, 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 uf. Mana bu hamma ekinlarni o'zing yig'ishtiribsan, ha? Men ekinlarni yig'ishtirishga vaqtim yo'q. Uf, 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 Mana bu ikkita uyni tashlab ket, kichkina uychalar. uf, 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 Tushundingmi? uf, uf, Yana o'zingni uyingni tashlab ketma. uf, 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 uf. Menga o'zi nega kerak bu narsalar? Ha, men aytdim-ku, men aytmayman-ku. O'zi necha qavat qilib qo'yib tashladim men? Ko'p qavat qilib tashlagan bo'lsam-chi. 7 1, qavat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7. 7, 8, 8 qavat. 7 aldama. Mana, qara, qara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ekan. Ya. Men qaqqa qilishingni aytaman o'zi. Lekin buvamni o'zini izlayotganda ancha vaqt nima qildik. O'shanga hamma ekinni yonlarida nima qilingan. Qatdan qo'yapsan? Mana bu ikkita uyni demadim men. Mana shu yerda, mana shu yerdagi uyni dedim. O'zi bitta narsa qilaman, to'xta, to'xta, o'zingni tashlamay tur. Baba qo'yim yetmayapti. Ha? Ay, qo'lim yetmayapti baribir. Men qo'ling yetishingga qilmadim buni. O'zi qatgacha qilishingni aytaman-da. Bo'ldi, endi narigi safarga qilamiz. To'xta. Narigi qilamiz. Narigi safarda shuni bitirib bo'lamiz yarmini. Burada endi videoni o'chiramiz. Bizni ham tushuninglar. Bo'ldi. Uxla, men ham charchab ketdim. To'xta, men yarmini. Ha, bo'pti, sen qilib qo'yaver. Men Keyin dam uxlayman. olaman men. Bo'pti, videoni.